Bismillahirrohmanirrohim. Iso payg'ambar qissasi. Juda uzoq zamonlar ilgari, 2000 yil oldin muqaddas Quddus shahrida buyuk ibodatxonada Maryam ismli yosh qiz yashar edi. Maryam boshqa qizlardan juda farq qilardi. U ibodatxonada yashar va tashqariga ko'p chiqmasdi. Ko'p ibodat qilar, Allohning oyatlarini tilovat qilardi. Ammo bir kuni g'alati bir narsa yuz berdi. Uning oldiga bir farishta keldi. Bu farishta Jabroil edi. Maryam uni ko'rib juda qo'rqib ketdi. "Qo'rqma Maryam, men sening oldingga Alloh yubordi. Sen bir o'g'il farzand ko'rasan", dedi Jabroil. "Lekin qanday qilib?" dedi Maryam. "Men turmush qurmaganman, men qanday farzandli bo'laman? Alloh shuni xohlasa bo'ladi", dedi Jabroil. Albatta, Alloh nimani istasa, hamma narsa bo'ladi. Maryam ham buni bilardi. Alloh taolo Odam alayhissalomni ham onasiz, ham otasiz yaratganmidi? Maryamning bolasi esa faqat otasiz yaratilajak edi. Ammo odamlar bunga nima deydi? Kunlar, oylar o'tdi. Maryamning qorni kattalashdi va hamma uning homiladorligini bildi. Maryam qishlog'iga, xolasining yoniga qaytdi. U hech kimga hech narsa aytmasdi va doim jim edi. Va to'lg'oq, tug'ilish juda yaqinlashgan edi. Og'riqlar boshlandi. Maryam qishloqdan chiqdi. Olisdagi xurmo daraxti tagiga borib o'tirdi va o'sha yerda bolasini dunyoga keltirdi. U juda ham chiroyli chaqaloq edi. Maryam uni quchoqlab yig'lay boshladi. Endi u qishloqqa qanday qaytadi? Odamlar nima deb o'ylaydi? Shularni o'ylab o'tirganda bir ovoz eshitildi. "Xafa bo'lma Maryam. Qara, sen uchun bir suv chiqardik va qurigan daraxtdan totli xurmolar yetishtirdik. Ulardan ich, tanovul qil. Senga quvvat bo'ladi." Maryam suvdan ichdi va xurmolardan yedi. Qalbidagi iztiroblar aridi. Chaqaloqqa Iso deb ism qo'yildi. Katta bo'lganida hamma uni Maryamning o'g'li Iso deb chaqirardi. Maryam bilan Iso qishloqqa kelganlarida odamlar bu holdan juda hayratda qolishdi. Keyin ular Maryamdan g'azablana boshlashdi. "Sen hali turmushga chiqmagansan-ku, qanday qilib farzandli bo'lding?" Maryam sukut qilardi. Chunki Alloh unga gapirmaslikni buyurgandi. Ammo uning o'rniga chaqaloq gapirdi. "Men Allohning bandasiman. Menga Alloh kitob yuboradi va meni payg'ambar qiladi", dedi. Hamma jim, hamma juda hayratda qolgandi. Qanday qilib chaqaloq shunday gapira olishi mumkin? Bu mo'jiza edi. Chaqaloq Iso to boshqa bolalardek ulg'aymaguncha aslo gapirmadi. Maryam uni olib Misrga yo'l oldi. Iso biroz kattalashganida Nosira degan go'zal qishloqqa joylashdilar. U juda boshqacha bola edi. U yer yuzidagi go'zalliklarni tomosha qilishni yaxshi ko'rardi. U hamma narsaga bir kitob sahifalarini o'qiyotgandek boqardi. Gullarga, kapalaklarga, moviy osmonga va albatta tunda charaqlagan yulduzlarga ham. Iso 30 yoshga kirganida Alloh unga payg'ambarlik vazifasini berdi va unga Injilni yubordi. Injil yangi muqaddas kitob edi. Iso odamlarga dedi: "Menga quloq soling. Men Allohning elchisiman. Men sizni faqat Allohga ibodat qilishga chaqiraman." Ular Isoga: "Agar gaping rost bo'lsa, bizga mo'jiza ko'rsat", deyishdi. Iso hammaning ko'z o'ngida loydan bir qush yasadi va unga Allohning izmi bilan uch dedi. Alloh o'sha loydan yasalgan qushga jon berdi va qush Iso payg'ambarning hovuchlari orasidan chiqib uchib ketdi. Hamma juda hayratda qoldi, ammo ko'pchilik bunga ishonmadi.
"Sen bizni sehrlab qo'yding" deb aytishdi. Alloh Isoga boshqa mo'jizalarni ham berdi. U juda og'ir bemorlarni ham osongina davolardi. Uning mo'jizasidan ko'rlarning ko'zi ko'radigan bo'lib shifo topayotgan edi. Buning xabarini eshitgan bemorlar Iso payg'ambarning eshigi oldida uzundan-uzun navbat hosil qila boshlashdi. Ularning barchasini birma-bir davoladi. Ammo baribir Iso payg'ambarga 12 kishidan boshqa hech kim iymon keltirmadi. Ular havoriylar edi. Ular qanday ham yaxshi insonlar edi. Iso payg'ambar va havoriylar qishloqlarni, kichik va katta shaharlarni aylanishdi. Insonlarni yakka Allohga va yaxshilikka da'vat qilishdi. Zaiflarga ozor bermang, ochlarni to'ydiring, faqirlarni himoya qiling deyishdi. Iso payg'ambarga juda kam odam quloq soldi. Ko'pchilik uni eshitishni xohlamadi. Ayniqsa boy yahudiylar va ularning eski ruhoniylari ularga bu gaplar yoqmadi va Iso payg'ambardan juda g'azablandilar. Oxir uning ustidan podshohga shikoyat qilishdi. Isoni jazolang dedi ular. Ular tuhmat qilib juda ko'p yolg'on to'qishdi. Nodon va zolim podshoh ularning gaplariga ishondi. Nosiralik Isoni toping va o'ldiring deb buyurdi. Ammo Iso payg'ambar ularning bu xiyonatkor rejalaridan xabar topib bo'lgan edi. U shogirdlari bilan yashirincha uchrashishga qaror qildi. Biroq ularning orasida Yahudo ismli bir ayg'oqchi kirib olgandi. Yahudo ularga "Men ham sizlardanman" deb aldab, fursat bo'lishi bilan yugurib borib askarlarga xabar berdi. U Iso payg'ambarning qayerdaligini aytib berdi. Askarlar Isoni qo'lga olishi uchun yo'lga chiqishdi. Yahudo ham havoriylar bilan birga edi. Lekin Iso payg'ambar hali kelmagan edi. O'shanda qiziq bir voqea yuz berdi. Alloh uning yuzini Iso payg'ambarnikiga o'xshatib qo'ydi. Askarlar Yahudoni ko'rgach, darhol uni tutib oldilar. U "Men Yahudoman" deb qichqirardi. Albatta deyishdi askarlar. Ular unga ishonishmadi. Ular Yahudoni olib borib qatl qilishni, o'ldirishni. Ammo Iso payg'ambarga nima bo'lgandi? Alloh Iso payg'ambarni osmonga, boshqa bir olamga chaqirgandi. Unga endi hech kim hech narsa qila olmasdi. Bu nosiralik Iso payg'ambarning hikoyasi edi. Maryam o'g'li Isoning haqiqiy hikoyasi. U payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan oldingi payg'ambar edi. Biz uni barcha payg'ambarlar kabi juda yaxshi ko'ramiz. Ular qanday ham yaxshi odamlar bo'lishgan. Ular oramizdan tanlangan aziz insonlar edi.